Alaykum azizlarim, yaxshimisizlar, sog' salomatmisizlar? Shkaturkalarimizni tugatib, xudo xolasa mana inshaalloh steshkamizni boshladik. Tupli pollarni ustidan katta xonamizdan boshlaymiz, zalda. Xudo xolasa yorug'lik bilan topshiramiz. Avval obunachilarimiz so'ragan ekan, qani jilkasi yo'q deb, mana jilkalar bor, pad urvin deydi, nima deydi, unaqa lazerda qilingan mana. Turibdi jilkasi. Lazerga olingan hamma tomoni. Toshna qilib 5 santimetrga quyilyapti. Bu katta xonamiz, zalimizdan boshladik, nasib bo'lsa. Inshaalloh yorug' yuz bilan quyib topshiramiz hammasini. Bizni kuzatishda davom eting azizlar. Mana shkaturkalarimiz to'liq bitgan. Xudo xolasa hammasini topshirib, quyib topshiramiz degan niyatdamiz. Kanalimizda yangi bo'lganlar obuna bo'lishni unutmang. Like bosgan odamlarni qo'llari Ka'batullohni ushlaganda hisobini olsin azizlar. Davlinamizni ham ko'rsatib o'tamiz mana. O'sha 3 ga turibdi hali davlina. 2,5. Davlina joyida. Xayr, sog' salomat bo'ling. Hamma topganiga Alloh barakatlarini bersin.